Til millatning onasi. U orqali xalqning o'tmishi, bugungi va kelajagi ifodalanadi. Ming yillarkim bulbul kalomi o'zgarmaydi yaxlit hamisha, ammo sho'rlik to'tining holi o'zgalarga taqlid hamisha. Ona tilim, sen borsan shaksiz, bulbul kuyin she'rga solaman. Sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Yurtimizda har yili 21 oktyabr sanasi o'zbek tili davlat tili maqomi berilgan kun sifatida katta tantana bilan nishonlanadi. Bu sana nafaqat tarixiy, balki madaniyat, yuksalish rasmidir. O'zbek tili onam tili, jon so'zimning gulisan sen. Yuragimda nurday yonib, vatan ildizi sen men. Beshigimda sen bilan men alla aytgan onam jonli so'zlaringdan quvvat oldim, yoshim to'kdi dilni qonli. O'zbek tili go'zal so'zlar, yurtimning iftixorisan, asrlardan asrga o'tar, millatning ruh onasisan.